Assalamu alaikum, hurmatli teletomoshabinlar, efirda TTV yangiliklar axborot dasturi studiyada Dinora Rahimova. Tuman hokimligida o'tkazilgan uchrashuvda turli sohalarda faoliyat yuritayotgan bir qator tadbirkorlar, hunarmand va ishbilarmonlar ishtirok qildilar. Uchrashuv davomida tadbirkorlarga O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan qabul qilingan farmon va qarorlar to'g'risida tushuncha berilib, ularning taklif va mulohazalari tinglandi. Yoshlar har bir davlatning kelajagini, salohiyatini belgilovchi muhim ijtimoiy qatlam sanaladi. Zero, har bir jamiyatning holati, taqdiri va istiqboli, unda yashayotgan yoshlarning salmog'i, ma'naviyati va ongliligi darajasi bilan belgilanadi. Yoshlar jamiyatning ertangi kelajagi, uning faol a'zosi, ta'bir joiz bo'lsa, jamiyat ertasining munosib vorislaridir. Yoshlar kuni munosabati bilan o'tkazilgan bayram tantanasini tuman hokimi Ikram Xidirov yoshlarga tabrik so'zi bilan ochib berdi. Tadbir davomida sport musobaqalari, zakovat intellektual o'yini g'oliblari, shuningdek, sporting mini futbol turidan hokim kubogi g'oliblari taqdirlandi. Mana bugun yoshlar kuniga bag'ishlangan zakovat intellektual o'yinida faxrli birinchi o'rinni oldik. Buning uchun zakovat intellektual o'yinlarini va yoshlarga e'tibor qaratib shunday tadbirlarni yaratib bergan, shart-sharoitlar yaratib bergan tashkilotchilarimizga katta rahmat, minnatdorchiliklarimizni bildiramiz. Bunday tadbirlar ko'proq bo'lishini xohlagan bo'lar edik. Mana bugun yoshlar oylik doirasida Beruniy tumanida ertalabdan biz Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida har xil tadbirlar bo'lib o'tdi. Eng avvalambor shu velomarafon, undan keyin shu ma'naviyat kubogi uchun zakovat intellektual o'yinlari, sportning shashka shaxmat turlari, futbol turi bo'yicha yoshlarimiz o'zlarining kuch g'ayratlarini, bilimlarini sinab o'tdi. Bu yoshlarimizga bugungi kunda davlatimiz tomonidan qaratilayotgan e'tiborni inobatga olgan holda yoshlar bugungi olib borilayotgan siyosatdan juda mamnunligi ko'zlaridan aytib turibdi. Hozir shu ko'rdik ma'naviyat kubogi uchun zakovat intellektual o'yinida ham 18 ta jamoa qatnashgan bo'lsa, u yerdagi yoshlarning bilim salohiyati, o'zini tutishlari, ma'naviyati judayam yuksak ekanligini guvohi bo'ldik. Madaniyat xodimlari hamda el suygan xonandalar ishtirokidagi bayram konserti ko'tarinki ruhda davom etdi. Huquqbuzarlik va jinoyatchilikning oldini olish maqsadida mast holatdagi fuqarolar olib kelinib, tibbiy yordam ko'rsatiladigan punkt 10 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, mast holdagi fuqarolarga kunu tun navbatchi shifokorlar va o'rta tibbiy xodimlar tomonidan yordam ko'rsatilib, qo'riqlash xizmati xodimlari tomonidan qo'riqlanadi. 26 iyun Butunjahon giyohvandlikka qarshi kurash kuni munosabati bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi bo'limi prokurori va jinoyat qidiruv bo'limi boshlig'i o'rinbosari tuman hokimligi ijtimoiy masalalar bo'yicha hokim o'rinbosari punktda bo'lib, bu yerdagi shart-sharoitlar bilan tanishdilar. Bu ayyom nafaqat o'z hayotini shu sohaga bag'ishlagan fidoyi insonlar, balki ularning mashaqqatli ijod va mehnat mahsulidan bahramand bo'ladigan millionlab mushtariylar, tinglovchi va tomoshabinlar, butun jamiyatimiz uchun ham qadrli bayramdir. Keyingi yillarda yurtimizda ro'y berayotgan tarixiy o'zgarishlar natijasida ommaviy axborot vositalarini erkin fikr minbariga, xalqimiz manfaatlarining faol himoyachisiga aylantirish uchun mustahkam huquqiy zamin, ijtimoiy muhit yaratildi. Islohotlarning xalqimiz ongu tafakkuri yetib borishida soha xodimlari tinimsiz harakatda. Shu munosabat bilan o'z kasb bayramini nishonlayotgan bir guruh matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlarini Beruniy tumani hokimi Ikram Xidirov samimiy tabrikladi. Ammo sabr qilmang, ismimizni baxtini nasib qilmasin. Ammo chezlamish qo'ldan ta'minlash mana shu ularni bir elimizdan mo'h yaxshi kunlar bo'lgan. Shu kamera ham mo'h yaxshilar shunday. Ushbu sohada ko'p yillar mehnat qilgan faxriy nuroniy jurnalistlar, zamon bilan hamnafas internet jurnalistlari, shuningdek matbuot kotiblari taqdirlandi. Tuman hokimi ularning sermahsul ishlarida zafarlar tiladi. Tuman hokimligi sektor rahbarlari hamda kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi hamkorligida o'tkazilgan mazkur yarmarkada tumanda mavjud korxona va tashkilotlar, tadbirkorlik subyektlari va hunarmandlar uyushmasi tuman bo'limi vakillari ishtirok etdi. Men tikuvchilik bilan shug'ullanar edim. Tikuvchilik mashinam yo'q sababli endi hozir studiya asosida mashina olib, o'zim ish faoliyatimni kengaytirib, oilamga daromad olib kelaman.
Band bo'lmagan aholi va ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsizlarning bandligiga ko'maklashish maqsadida tashkil etilgan ushbu yarmarkada tumandagi 24 ta korxona va tashkilotlarda mavjud 73 ta bo'sh ish o'rinlari taklif etildi. Natijada unda ishtirok etgan 35 nafar ishsizlardan 13 nafariga bevosita yarmarka vaqtida ishga kirish uchun yo'llanma berildi. Bugün tumanımızda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administrasiyasi tashabbusiga ko'ra mavjud sektor rahbarlarining kengaytirilgan sayyor qabuli tashkil etilmoqda. 2024 yil yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili munosabati bilan ushbu sayyor qabul doirasida band bo'lmagan aholi, kam ta'minlangan oilalarning mehnatga layoqatli a'zolari va yoshlar uchun navbatdagi mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Shu bois joriy yil boshidan aholini tadbirkorlikka ko'maklashish jamg'armasi mablag'lari hisobidan 77 nafar ishsiz fuqarolarga asbob-uskuna xarid qilish uchun hamda 2 nafariga issiqxona xarid qilish uchun subsidiya ajratilgan. Ushbu yarmarka doirasida aholini tadbirkorlikka jalb qilish jamg'armasi mablag'lari hisobidan 3 nafar ishsizlarga gaz plitasi, 1 nafarga kompyuter jamlanmasi hamda 5 nafarga tikuv mashinalari subsidiya tarzida topshirildi. Bu savdo yarmarkalari mol, tovuq go'shti, tuxum, meva, sabzavotlar savdolariga mo'ljallangan. Yarmarkalarga mol go'shtlari chorvachilik fermerlari tomonidan Samandar Bobojonov mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli mol so'yish kushxonasida veterinariya vrachi ko'rigidan o'tkazilib so'yiladi va go'sht do'konlariga olib kelinadi. Bozor hududida joylashgan veterinariya sanitariya ekspertiza laboratoriyasi tomonidan aholiga sotilayotgan mol, tovuq go'shtlari, tuxumlar, meva, sabzavotlar laboratoriya ko'rigidan o'tkazilgandan keyin sotishga ruxsat beriladi. Hozirgi kunda o'simliklarning bo'y o'sishiga, hosildorligining oshishiga ishlatilayotgan mineral o'g'itlar, ya'ni nitratlar miqdorining ruxsat etilgan me'yor darajasidan oshishi inson hayotiga xavf soladi. Shunday holatlarning oldini olish maqsadida tuman sanitariya epidemiologik osoyishtaligi va jamoat salomatligi bo'limi laboratoriyasi hamda veterinariya sanitariya ekspertiza laboratoriyalari tomonidan barcha turdagi meva, sabzavotlar va poliz ekinlari, shuningdek qovun va tarvuzlardagi nitrit miqdori tekshirilib boriladi. Beruniy tumani sanitariya epidemiologik osoyishtaligi va jamoat salomatligi bo'limi xodimlari tomonidan 2024 yilning 6 oyi mobaynida 61 kg uy sharoitida tayyorlangan konserva mahsulotlari, uy sharoitida tayyorlangan har xil turdagi 26 kg chimchi salat mahsulotlari belgilangan tartibda savdodan olib tashlandi. Shobbos dehqon bozori mas'uliyati cheklangan jamiyati hududida hamda uning atrofidagi ko'chalarda noqonuniy oziq-ovqat mahsulotlari savdosi bilan shug'ullanayotgan 26 nafar fuqarolarga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 53-moddasi bilan 44 million 200 ming so'm miqdorda jarima qo'llanildi. Jismoniy tayyorgarlik va sport zamonaviy armiya jangovar tayyorgarligining asosi ajralmas qismi bo'lib, harbiy xizmatchilarda metin iroda, matonat, shijoat va liderlik xususiyatlarini shakllantirishda muhim o'rin tutadi. Ularning sog'lom va baquvvat bo'lishini ta'minlaydi. Shu bois armiyada turli sport musobaqalari, bellashuv va chempionatlar o'tkazilib, sport turlarini ommalashtirishga katta e'tibor beriladi. Murosasiz bahslarga boy o'tgan uchrashuvlarda harbiy okrugning 10 ta eng sari jamoalari kuch sinashib, g'oliblik uchun to'p surdi. Har bir o'yinda shiddatli lahzalar, kuchli bosim va yuqori texnika namoyish etildi. Ishtirokchilar jamoa sharafini himoya qilish uchun bor kuch va g'ayratini ayamay ishga soldi. Har bir ishtirokchi jismoniy imkoniyatlarini namoyish etib, g'alaba uchun kurashdi. G'olib jamoa Shimoli G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonining kubogi bilan taqdirlanib, Mudofaa vazirligi bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Hurmatli podpolkovnik, okrug miqyosida mini futbol bo'yicha sport musobaqasi yakuniga saflandi. Sovrindor jamoalar ham kubok, medal va faxriy yorliqlar bilan taqdirlandi. Bog'chamizda katta tantana. Biz bog'chamizning navbatdagi qaldirg'ochlarini maktab bo'sag'asiga kuzatyapmiz. Bayramni tashkilot direktori Yulduz Jumatova ochib berdi. U o'z so'zida bolajonlarni mustaqil O'zbekistonimizning yetuk farzandlari bo'lib yetishida omad va muvaffaqiyatlar tiladi. Bog'cha bag'ridan maktab sari parvoz qilayotgan tarbiyalanuvchilar hamda tashrif buyurgan mehmonlarni bayram bilan tabrikladi. Shundan keyin maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlari va tarbiyalanuvchilari ishtirokida musiqiy dastur taqdim etildi.
Tadbirda tashkilotning musiqa rahbari, maktabga tayyorlov guruhi tarbiyachisi, 22 nafar bolajonlar hamda pedagog jamoa a'zolari o'zlarini musiqali chiqishlari, she'r va tez aytishlari bilan qatnashdilar. Dastur davomida tashkilot kuzatuv kengashi raisi va ota-onalar ishtirok etishdi. Tadbirda faol qatnashgan o'g'il-qizlar tashkilot direktori tomonidan maktab yorliqlari hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.